Tog'li Qorabog'da rossiyalik askar halok bo'ldi. Tog'li Qorabog'da asosan ruslar yashaydigan Armanistonning Lermontov shahridagi Malakan qishlog'ida tug'ilgan 19 yoshli askar Aleksandr Nechayev halok bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, u harbiy xizmatni o'tagan. U bir necha kun oldin Gadrut yaqinidagi janglarda vafot etgan. Ma'lumot uchun Tog'li Qorabog'da vaziyat 27-sentyabr kuni keskinlashgan. Rossiyada antirekord qayd etildi. Kunlik kasallar soni 17 mingdan oshdi. O'tgan kecha kunduzda Rossiyaning 85 ta hududida 17340 kishida koronavirus aniqlangan. Bu pandemiya boshlanganidan buyon kuzatilmagan rekord ko'rsatkich hisoblanadi. Moskvaning o'zida 5478 ta holat qayd etilgan. Bu kuz faslidagi eng yuqori ko'rsatkich. Shuningdek, poytaxtda 2779 kishi sog'aygan, 62 kishi vafot etgan. Rossiya Federatsiyasida koronavirusning o'sishi sentyabr oyida boshlangan. Sentyabrdan oktyabr oyining boshigacha 5 mingdan 10 minggacha o'sish kuzatilgan. 2 hafta ichida u 15 ming ta holatga yetgan. 20-oktyabr kuni kasallanganlar soni 16 mingdan oshgan. 21 va 22-oktyabr kunlari esa biroz pasayish kuzatilgan. 21-oktyabrda 15700 va 22-oktyabrda 15971 ta holat qayd etilgan. Ma'lumot uchun Rossiyada jami 1,480,646 ta koronavirus bilan bog'liq holat qayd etilgan. 25,525 kishi vafot etgan. 1,119,251 kishi sog'ayib ketgan. Dunyoda koronavirus yuqtirganlar 42 milliondan oshgan. 1 milliondan ko'p odam virus qurboni bo'lgan. Damashq muftisi suiqasd qurboni bo'ldi. Damashq muftisi Muhammad Adnon al-Afyuni mashinasiga o'rnatilgan portlovchi moslamaning harakatga kelish oqibatida halok bo'lgan. Suriyaning rasmiy agentligining xabar berishicha, terakt payshanba kuni kechqurun poytaxt Damashq yaqinidagi Qudsiya shahrida yuz bergan. 66 yoshli imomning mashinasiga noma'lum shaxslar tomonidan bomba o'rnatilgan. Al-Afyuni Islom huquqshunoslik kengashining a'zosi, shuningdek, Damashq ekstremizmga qarshi kurash xalqaro islom markazining bosh ma'muri edi. Mamlakat vaqf vazirligi vakili marhum imomni o'z vatanini himoya qilgan shahid deb atagan. Al-Arabiya xabarida aytilishicha, muftiy bir necha yil avval Damashqqa yaqinlashgan isyonchilar bilan muzokaralarda muhim rol o'ynagan. Ularni hukumat kuchlariga qarshi jang qilmaslikka ko'ndirgan edi. Suiqasdni kim uyushtirgani hozircha ma'lum emas. Ofatlar yuz berganda yo'qolgan hujjatlarni tiklashda to'lov olinmaydi. Favqulodda vaziyatlardan jabr ko'rgan fuqarolarni ijtimoiy himoya qilishning qo'shimcha choralari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq, 2021 yil 1 yanvardan O'zbekiston va xorijiy davlatlarda tabiiy va texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar, shu jumladan maishiy tusdagi ofatlar yuz berganligi oqibatida jismoniy shaxslarning aybisiz yo'qotilgani yoki yaroqsiz holga kelgan hujjatlarni tiklashda ular davlat boji va yig'imlardan ozod qilinadi. Ofatlar yuz berganligini tasdiqlash, zarurat bo'lganda hujjatni tiklash vakolati bo'lgan davlat organining so'roviga asosan O'zbekiston hududida favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan beriladigan ma'lumotnoma asosida. Xorijiy davlatlar hududida xorijiy davlat vakolatli idoralar tomonidan berilgan va legallashtirilgan yoki apostil qo'yilgan yoxud xalqaro shartnomalarga muvofiq rasmiylashtirilgan ma'lumotnoma asosida amalga oshiriladi. O'zbekiston hududida ofatlar yuz berganligi oqibatida hujjatlarni tiklaganlik uchun undirilmagan to'lovlar, mazkur holatlar yuzasidan aybdor shaxslar mavjud bo'lsa, keyinchalik ulardan regress tartibida undiriladi. Ofatlar yuz berganligi oqibatida jismoniy shaxslarning aybsiz hujjatlari yo'qotilsa yoki yaroqsiz holga kelsa, ularga nisbatan jazo choralari qo'llanilmaydi. Ichki ishlar bo'limi xodimlari Kun.uz jurnalistini do'pposladi. Keyin esa: "Vazir Bobojonov, iltimos iste'fo bering. Negaki sizning xodimlaringiz fuqarolarni haqoratlab kaltaklashda davom etyapti. Siz tizimni o'zgartira olmayapsiz", deya yozib chiqdi jurnalist Alisher Ro'zi Oxunov. Buning sababini esa quyidagicha tushuntirmoqda. 23-oktyabr kuni tungi soatda chorrahadan o'tayotgandim. Chorrahadan o'tish bilan yo'l harakati xodimi inspektor bir mashinani to'xtatdi. U yo'l yoqasida turgan inspektor xizmat mashinasiga yonma-yon yo'lning ikkinchi yo'lagiga to'xtadi. Inspektor esa yo'lning uchinchi yo'lagidan haydovchi eshigi tomon yurib kelayotgan edi. Men yo'ldagi tirbandlik va vaziyatni ko'rib, arang uchinchi va to'rtinchi bo'lak orasiga tushib qoldim. Shunda inspektorning qo'li mashinam o'ng yon oynasiga tegib ketdi.
Shu joydan qochmay inspektor kelishini kutdim. Unga yo'l o'rtasiga sal e'tibor bilan chiqishini aytganim bilan mojaro boshlandi. Hamma ishini qo'yib, 6 dan ortiq xodim meni o'rab oldi. Inspektor hujjatlarimni talab qildi. Berdim. Shu orada qiychuv qilib xodimlar buni rasmiylashtir, odam urdi deb aql o'rgata boshladi. Men sal shokka tushdim. Shu orada shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida kimni tanisam qo'ng'iroq qilib, anglashilmovchilik bilan ishini jiddiylashtirayotganini tushuntirdim. Inspektor telefonimni olib bir chetga o'tib ketdi. Go'shakni naryoqdagi odam vaziyatni uning og'zidan eshitayotgan edi. Shu paytda niqobda hech qanday tanish belgisi bo'lmagan ikki nafar xodimning biri dubinka bilan qornimga soldi. Hech qanday sabab yo'q. Aynan shu xodim mensimay haqoratlab gaplasha boshladi. Buni tushunmadim. Ammo vaziyat keskinlashib ketmasligi uchun xo'p aka deb turgandim. Shu xo'p so'zim ham yoqmadi shekilli. Dubinka zarbidan ikki bukilib yerga o'tirdim. Qolganlar masxara qilishni boshladi. Aktyor ekan, tegma, hozir o'ziga keladi dedi. Inspektor telefonda suhbatni tugatib, qaytib keldi va men jurnalist ekanimni qolganlarga aytdi. 10 daqiqadan so'ng atrofdagi xodimlar tum-taraqay bo'ldi. Inspektor va zudlik bilan shu joyga yetib kelgan rahbari meni yupatib kechirim so'radi. Men qabul qildim. Ammo gap ularda emasdi. Xullasi vazir janoblari 200 namachi o'z boshimcha va vakolatini suiiste'mol qilib odam uradigan, haqoratlaydigan xodimlaringizni isloh qila olmayapsiz. Buni eplaydigan odamga o'rningizni bo'shatib bering. Men o'zimni hech qachon bunday vaziyatlarda oppoq ko'rsatmayman. Inspektordan aybim bo'lsa, buni rasmiylashtirishni 5 marta so'radim, deya qo'shimcha qiladi jurnalist. Abduhakimov boshchiligida kattakonlar Toshkentni velosipedda aylanib chiqdi. O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari, Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Aziz Abduhakimov Toshkent shahridagi veloyo'lakchalar hamda aholining ommaviy sport turlari bilan shug'ullanishi yo'lida amalga oshirilayotgan ishlarni yaqindan ko'zdan kechirdi. Ishchi guruh tarkibidan shuningdek sport vaziri o'rinbosari Avaz Karimov, Toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari Davron Hidoyatov, hokimning yoshlar ishlari bo'yicha o'rinbosari Durdona Akramova va Toshkent shahar turizmni rivojlantirish departamenti direktori Sanjar Tojiyev, tumanlar hokimlari va boshqalar o'rin oldi. Aziz Abduhakimov boshchiligidagi ishchi guruh kun davomida poytaxtning Mirzo Ulug'bek, Mirobod hamda Sergeli tumanlari bo'ylab o'rganish ishlarini olib borgan. Veloyo'lakchilar, sport maydonlari, sport maktablari, yangi barpo etilayotgan ko'prik atrofi, tumanda bunyod etilayotgan yangi uylar atrofidagi hududlar shular jumlasidandir. Ishchi guruh vakillari mahalliy aholi hamda sayyohlarning veloyo'lakchilardan foydalanish va xavfsiz harakatlanish uchun yaratilayotgan sharoitlar bilan tanishib chiqqan aytilmoqda. Joylarda bu yo'nalishda mavjud kamchiliklarni o'rganib, ularni tezkor bartaraf etishga oid chora-tadbirlarni amalga oshirishga kelishib olingan. Aziz Abduhakimovning ma'lum qilishicha, Shahrisabz ko'chasidagi veloyo'lakcha yaqin 10 kun ichida ekspluatatsiyaga topshiriladi. Ta'kidlash joizki, bu yo'lakchalarda ko'zi ojiz kishilar xavfsiz harakatlanish uchun alohida joy ajratilgan. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 22-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari, Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Aziz Abduhakimov ishga velosipedda borib, avtomobilsiz kun aksiyasini qo'llab-quvvatlagan edi.